Assalomu alaykum, musofirda yurgan aziz vatandoshlar. Sankt-Peterburg Moskvadan odam pochta olishni boshladi, aka ukalar. Ekranimizda ishonchli водитель nomerlarini qo'yib qo'yamiz. Bemalol ekranimizda nomerlarga murojaat qilaverasizlar, aka ukalar. YouTube tarmoqlariga qo'yib boryapmiz. Samigilam tanlovda adashmanglar, aka ukalar, nomer tanlashda. Mana ketayotgan akalar, shofyor akamiz bilan suhbatlashamiz, aka ukalar, mana. Чётки. Mana. Yaxshimisiz, aka? Qali, aldov yo'q ekanmi? Yo'q. Real ekanmi shu mashina, aka? Shopir aka, qanday? Zo'rmi, aka? Zo'r. Yo'llarda charchamayapsizmi? Charchash yo'q. Necha kunda yetib borasiz, aka, Toshkentga? Toshkentda 3 kunda yetib 3 kunda yetib borasiz. Dokument yo'q aka ukalar, nima deb maslahat berasiz, aka? Yo'q aka ukalarga yo'lda yordam beramiz. Yordam berasizlar va 3-4 mingdan расход i bo'ladi, dokument yo'q bo'lsa, aka. Xudo xohlasa, yordam qilamiz. Bo'ldi, bo'ldi, aka. Платный yo'llar bilan olib ketamiz. Платный yo'llar bilan ketiladi. Aka ukalar, ekranda nomerlarga bemalol murojaat qilaverasiz. Qayerdansiz, O'zbekistonda? Jizzaxdanman. Jizzaxdan. Akamiz. Qayerdansiz, katta? Surxondaryo. Surxondaryo qayerdan? Qiziriq. Qiziriq. Sho'rchiga 100 kilometr naryoqda ekansiz. Sho'rchidamiz biz o'zimiz, aka ukalar. Aldov yo'q ekanmi? Aldashmadimi sizni? Necha pul berdingiz yo'l kira? 58 ming. 8 mingmi? Aka ukalar, ishonchli nomerlar qo'yib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. O'zbekiston nomerida Kia Carnival, aka ukalar. Laykni bangillataverasizlar. YouTube tarmog'iga qo'yyapmiz, aka ukalar. Moshinamiz ideal, чётки. Tanlovda adashmasanglar bo'ldi, aka ukalar. Zo'r. Ekranimizda nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz, bemalol murojaat qilaverasiz, aka ukalar. Mana чисто Rossiyadamiz, aka ukalar. Bemalol обращаться qilaverasizlar. Qanday, aka? Ekranda nomerlar, bemalol murojaat qilaverasizlar, aka ukalar. Layk, подписка bosishni unutmanglar. Подписка bo'lsanglar, har kuni videolarimizni ko'rib borasizlar, aka ukalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.